Азамат, бульдрух табиат ходсас хақда эшитганмисиз? Биласизми, Севара, бу табиат ходсаси кам кузатилгани бойис, кўпчилик бу ҳақда етарлича маълумотга эга эмас. Аслида нам ҳаво зарраларининг музлаши натижасида ҳосил бўладиган майда қаттиқ қор ҳисобланади. Ана шу сиз айтаётган табиат ҳодисаси айни кунларда Қашқадарьё ва Сурхандарьё вилоятларида рўй бермоқда. Сурхандарьёлик мухбирмиз ушбу ҳодисани тасвирга олди. Бульдрух ходисаси. Ko'pchilikka notanish bo'lgan ushbu atama bugun surxondaryoliklar uchun ancha tanish bo'lib qoldi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Sababi keyingi bir hafta davomida qish faslining o'ziga xos bo'lgan mo'jizakor, ya'ni tabiatning husnkorligini ko'rib guvoh bo'lmoqdamiz. Haroratning pasayishi natijasida aynan mana shu hodisa sabab bugun tabiat alohida go'zalliklarga burkangan. Xususan bu jarayonni biz Vohaning tog' oldi va tog'li hududlarida, shimoliy nuqtalarida juda ham ko'p kuzatmoqdamiz. Natijada daraxtlarda muz aralash qor parchalarini ko'rmoqdamiz. Umuman bu go'zalliklar bu insonlarga xush yoqsa-da, tabiatning haroratining pasayishi ham kuzatilmoqda. Surxondaryoliklarning bu haqida fikri qanaqa, so'rab ko'ramiz. Odatda Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida havo iqlimi biroz o'zgacharoq, ya'ni havo iqlimi quruq hisoblanadi. Shu bois qor yog'ishi qish kunlarida qor yog'ishi juda ham kam kuzatilar edi. O'zimiz ham farzandlarimiz ham o'sha qorni intiq bo'lib kutar edik, lekin mana bu yil qish qishligini anchayin ko'rsatyapti. Ayniqsa so'nggi bir haftadan buyon havo harorati keskin pasayib, har kuni ertalab uyqudan uyg'onganimizda butun atrofga xuddi oppoq qor yoqqanday oqlikka burkanganligini ko'ryapmiz. Yaxshiroq nazar tashlasak, bu hodisa qordan emas, balki o'sha havo haroratining keskin pasayishi natijasida namlikning o'sha qirovga aylanishi va o'sha qirovlar butun dov-daraxtlarni, atrofni oppoq qilib bezaganligini guvoh bo'lyapmiz. E'tibor qilishimcha, yaqin 10 yil ichida bunaqa havoni kuzatmaganman. Tabiatning ushbu hodisasi sabab odamlar go'yoki tuni bilan hamma yoqda qor yog'ib chiqqanday manzaraga guvoh bo'lmoqda. Markaz Termiz shahrida bu holat keyingi 2 kundan buyon biroz yumshab, erta tongda hamda tunda havoning keskin sovishi kuzatilyapti. Bulduruq hodisasi natijasida o'ta qalin tuman tushishi va sovuq harorat davom etyapti. Malohat Mingliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo yoshlar.